Hikoya xudoning o'rniga shaytonga quloq solgan Odam ato va momo havodan boshlanadi. Ular gunoh qildi va xudo bilan mukammal munosabat buzildi. Bu bilan ular birinchi bor gunohni va uning oqibati o'limni boshidan kechirdi. Barglar bilan uyatlarini yopishga harakat qildilar, lekin bunda yopinish xudoni mamnun qilmadi. Xudo hayvon teridan kiyim yasab, ularni kiyindirdi. Uyatlarini yopish uchun xudoning o'zi birinchi bor hayvonni qurbon qildi. Ular Qobil va Xobil degan ikki o'g'il ko'rdi. Qobil yerning mahsulidan xudoga hadya etdi, Xobil esa qo'y soydi, ya'ni qurbonlik qildi. Xudo Xobilning hadyasini qabul etdi. Qobilnikini esa qabul etmadi. Nimaga? Chunki gunoh evazi o'lim. Gunoh xudodan ayiradi. Buni faqat hayot bilan to'lash mumkin. Shunda Qobil ranjib, Xobilni o'ldirdi. Shu tariqa ko'pchilik yomonlikka sho'ng'idi. Asrlar o'tib, yomonlik shu qadar oshib bordiki, xudo yer yuzida Nuh va uning oilasidan boshqa yashashga arziydigan hech kimni topmadi. Xudo Nuhga katta kema qurishni va odamlarga shunday aytishni buyurdi. Gunoh uchun jazo kelyapti. Undan faqat bir yo'l, ya'ni kema orqali qutulib, xudoning mehrini olish mumkin. Odamlar Nuhning gaplari ustidan kulishdi. Hech kim kutmaganida yomg'ir yog'ib, yer yuzini suv bosdi. Gunohi bor bo'lgan butun mavjudot qirildi. Faqat Nuh, uning oilasi va kemadagi jonivorlar omon qoldilar. So'ng Imon otasi Ibrohim keldi. Xudo unga o'g'lini tog' ustida qurbon qilishni aytdi. Bunday buyruq Ibrohimni xafa qildi, lekin u itoat qildi. Xudoga itoat qilib, u o'g'lini tog'ga olib keldi. Ibrohim o'g'lini bo'g'izlamoqchi bo'lganida, Xudo uni to'xtatib, o'g'li o'rniga qo'yni berdi. Qo'yning qoni uni oqlab, o'g'lini qaytarib berdi. Qonga qon, jonga jon. 400 yil o'tdi. Xudo Isroil xalqini Misrdan olib chiqish uchun Musoni jo'natdi. Misr shohi Firavn bunga qarshi chiqdi. Shunda Xudo unga 10 ta balo jo'natdi. 10-chi baloda Xudo aytgan qurbonlikni keltirib, eshik yondoriga qon surtmagan har bir oiladagi to'ng'ichni o'ldirish uchun o'lim farishtasini jo'natdi. Qonni ko'rgan farishta uydagi to'ng'ichlar oqlanishini bilar edi. Yahudiy ham, Misrlik ham, ozod ham, qul ham Xudo aytganini qilsa, ularning o'g'illari omon qolar edi. O'sha kechada Musoning bashorati amalga oshdi. Qurbonlik qilib, Xudo mehrini olishga qarshilik qilgan Misrning har bir oilasida buyuk yig'i ovoz eshitildi. Keyinroq Musa odamlarga Tavrotni berdi. U yerda Xudo gunohni yuvish haqidagi yo'l-yo'riqlarni ko'rsatdi. Gunohkor qo'zini ruhoniy oldiga olib kelardi. Gunoh odamdan qo'ziga o'tganini bildirish uchun odam qo'llarini qo'zining boshiga qo'yish kerak edi. Qo'zi bo'g'izlanardi. Qon to'kilardi. Odam gunohdan oqlanardi. Shoh Davud va payg'ambarlar Musoning Tavrotiga itoat qildilar, lekin bir narsa ularga qiziq edi. Chindan ham qo'zining qoni odam gunohini yuva oladimi? Yoki bular kelajakda bo'lgusi narsalarning ramzimi? Davud keladigan xaloskor haqida bashorat qildi. Davud zurriyotidan bo'lgan shoh Xudoning qudrati bilan boshqaradi. U yuvosh, yuragi esa rahmga to'la bo'ladi. Ushbu xaloskor pok va gunohsiz bo'ladi. U azob chekadi, o'ladi va loyiq qurbonlikka aylanadi. U buyuk qurbonlik qo'zisi bo'ladi. Xonalarda joy bo'lmagani uchun Iso og'ilda tug'ildi. U Bokradan tug'ildi. Davud zurriyoti bo'lsa ham, u kambag'al edi. Falastinlik bechora cho'ponlar va sharqdan kelgan munajjimlar chaqaloqni ko'rgani va uni Xudo va'da qilgan najotkor ekanini tasdiqlash uchun keldilar. Iso sevishni, haqiqatni, tinchlikni va itoat qilishni o'rgatdi. U oddiy duradgor bo'lsa ham, ajoyib ustoz edi. U Xudoning sevgisidan urf-odatlarni xush ko'rgan 200lamachi ruhoniylarni fosh qildi. Uni kambag'allar, gunohkorlar va tavba izlaganlar sevar edi. U karlarga, ko'rlarga, cho'loqlarga va yovuz ruhga chalinganlarga shifo berdi. U hatto o'liklarni ham tiriltirdi. Boshpanasiz, mo'jizalar qiluvchi ustoz Xudoni sevuvchilarni to'liq hayotga chaqirar edi. Iso Xudoni ota deb chaqirar edi va buyuk Xudo odamzodni otadek sevishini ham ko'rsatdi.
Xudo odamlarni xuddi farzandidek ko'rmoqchi edi, lekin bir muammo bor edi. Odamlar gunohkor, Xudo esa muqaddas edi. Odam atodan kelgan gunoh odamlarni Xudodan ajratar edi. Masih esa Xudo bilan odamlarni yarashtirish yo'lini bilar edi. Yahyo payg'ambar Iso haqida mana dunyoning gunohini o'ziga oluvchi Xudoning qo'zisi deb bashorat qildi. Iso aynan o'sha najotkor edi. Aynan Xudoning buyuk qurbonlik qo'zisi edi. Gunohsiz, muqaddas va pok Iso gunoh uchun to'lov to'lay oladigan loyiq qo'zi edi. Aybsiz, aybdorning o'rniga, muqaddas gunohkorning o'rniga. Bu ishni u otasi uchun, odamzodning gunohini yuvish uchun, ularni gunoh qulligidan ozod qilish uchun odam ato yo'qotgan Xudo bilan chin munosabatni tiklash uchun qildi. Isoni qoshda yahudiylar yoki rimliklar o'ldirmadi. U Xudoning qo'li bilan o'ldirildi. Payg'ambarlar bashoratini amalga oshirish uchun Xudo Isoni qurbon qildi. Aynan Iso dunyo gunohini, ya'ni siz va mening gunohimizni yuvish uchun qurbon bo'ldi. 3 kundan keyin Xudo unga ishonganlar ham xuddi shunday tirilishlarini va'da qilib, najotkor Iso Masihni o'liklardan tiriltirdi. So'ng Iso yana qaytib kelishini shogirdlariga va'da qildi. Lekin bu safar u qozi va shoh bo'lib qaytadi. Gunoh deb Xudodan ajralib o'lmasdan, aksincha ushbu inomni qabul qilib, Xudo bilan mukammal munosabatni tiklashlari uchun Masih Xudoning odamzodga bergan inomidir. Lekin har bir inom kabi uni qabul qilganingizdagina u sizniki bo'ladi.